Bo'ldi, bo'ldi, aka, kelyapman dedim-ku. Voy, tushunmadim. Mashinamga xizmat qilmadim hech qilib. Ya, nogiron. Voy, бля. Oyoq yurmaydigan, yuravermaydigan emas u. Insof bersin sizga ham o'zi. Oyoq ishlamaydi, lekin dastlabki tirikchilik aybi yo'q-u. Yana kech qolib yuribsanmi? Tezroq olib borib ber, nogiron. Yigit. U Jajo bilan birga qilibdi anaqasini o'ziga. Jajo bilan birga anaqa bo'libdi. Ha, yo'q. Ha. Ha, collab qilibdimi? Ha, collab bo'libdi. Voy. Kishini omadi bilan o'ynash bo'ladimi? Xudo insof bersin sizga. Oyog'ini ko'tarib olganlar. Jonga tegding, yana sanmi? O nogiron, olama meni chetroq. O'ng qo'l qoidasi mani yo'lim u. Captivada o'tirib olib O'ng qo'l qoidasi mani yo'lim. Aravani arava deng, bilmasangiz bilib Voy. Oyog'ini shalaqqit ko'taryapti. qo'ying. Bu yo'l sizdan ham, mandan ham oldin bo'lgan. Sizdan ham, mandan ham keyin qoladi. Ey, to'xtang. Nima demoqchi bo'layotganingizni bilolman. Sizdan oldin o'zim aytaman. Tushunmadim. Voy, onasini Videosi emsin. bunday qiladi aka. O, Matiz deb. Shana narxi deb demak. Voy, oyoq, voy. Aka yetolmayapti. Voy. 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 Birkaga necha aka, shunday ko'ryapsizmi? Qo'lini Qo'lga tushdingmi? Mana aka, gamburgeringiz. Gap bo'lishi mumkin emas. Alloh rozi bo'lsin sizlardan. Aka, hozirgi kunda dastlabki nogironni O'zbekistonda trendga olib chiqqan bola siz bo'lasiz. Mana bizni bobomiz aka. Gap bo'lishi mumkin emas. Siz bilan 2 kun oldin kechqurun 2da ko'rishdik. Sizga bitta savol berdim men. Ha, bu aka anaqa. Bular alohida chiqazadi o'zi video. Qaysi videoni? Mana shunaqa qilib hozir ulab yuboribdi-da keyin. Ha.